aziz obunachilar, mana shu Cobalt avtomashinam sotilgan, yili 2013-yil. Shu metan gazlari bor, 7650 ga sotilgan. Mana shunaqangi narxlar. Videolarimizni boshladik. Barchangizga yalangalay, assalomu alaykum, sizlar bilan birga Qora kanal admini men o'tkirib. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Qora avtomobil bozoridan Cobalt'dan narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi. 6 fevral 2022 yıl bizim sofra yurtlardan yürüp gelirken yurttaşlarımız oltin boşlarımız zaman bölsün ota ona öyle bari ki sağ salamat gelişlik kameralarız gel nasıl bir rezalatın deyip kalamana videonu kullanıp kodlayış için ütleden like tükmesi hem de patikası tükmesini bozuşunu unutmayla hava incikliklere kararmasından siz obunaşlarımız için bana siyom kakılışka bozor geçip geldik ve şu yomgur yok şu cari önde hem sizler için siyom kakılarını kullanımız vaka ki eğer siyom kakılmayı yomgur kol için tutup tutsak video rolünge uspet qilamiz hamma mashinalar videosini syomka qilishga uspet vaqt yetmaydi ulgurmaymiz shu uchun yomg'irga qaramasdan syomka qilamiz mehnatimizni qadrlaysiz degan umiddaman like va podpisa tugmasini bosgan holatda podpisa tugmasini bossinglar yaqinda xudo xohlasa 100 mingga yaqin borib qoldik xudo xohlasa shu bir oylar atrofiga 100 mingga yetish niyatidamiz hammalaringizga maroqli prosmotr tilab qo'ygan holda videorolikni boshladik Azizlar, sizlarga Stanley Cobalt'dan videorolikni boshlab oldik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 6 fevral 2022 yil. İlk hafta mashinamiz yil necha? 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi pozitsiyadan Stanley Swift'dagi Cobalt. Xo'sh, motorlar mana ishlab turibdi. 3-chi pokoleniya metan bor, ABS yo'q. Mana hafta mashinamizni motor holatlari. Ha, tursin-a. Xaridor kelib mashinani kapotdan ochib ko'rish mumkin. Diskasi Yevro balon holatlari. Ha, yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan, eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kigizilgan, yurgani 160 000 km. Mana avtomashinamizni. Aka, bagaj ochasizmi? To'liq ko'rinishini sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Bular ha, ruchnoyda. Metan gaz balonumuz aytib o'tganimizdek damkrat balon kluch zapaskalar tushgan ko'p tushmagan lekin yopildimi ko'p tushmagan kraskasi qanday buni keling ha asvist bo'lgan yurgan 160 mingta puli nech pul 7.5 kambo 14 ha udar yo'qmi yo'q aha Telefon nomeri zaten. 90'lik. 718. 01 54. Xo'sh, 6800 lik bitadimi? Naqd pulga. Kelishlarda. Telefon nomeri zaten. 90'lik. 718. 01 54. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana shu ketmas to'g'ri. Cobalt avtomashinamiz. Mana izohlasam sizlarga ikkinchi pozitsiyami? Yo'q, 4-inchi. 4-inchi pozitsiya avtomat korobkadan ko'rsatishga davom etamiz. Kondisioner bor, ABS-lari, ABS-ti bor mana. 4-inch pakelni metan economizer motor holatlari ajoyib holatda. Diskasi M5 yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Eshiklarimiz kinovkada chiqollar kigizilgan. Korobka avtomat yurgani 133 000 km. Bagajni qanday ochdik? Ha. Mana. 133 000 km yurgan oq rangdagi Cobalt avtomashinamiz metan gaz balon işte balon damkrat balon kluchlari bor zapaskamiz tushgan orqa yukxona ham yomon emas aka yili nechi buni yili 2016 yurgan 133 000 kraskalari qanday kapotda kraskasi bor puli nechi bilyapmiz 8800 kami bor Kelishtirib beramiz. Telefon nomeri zayting. 91lik. 922. 942. 94 922. 942. Mana telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Cobalt avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Cobalt bilan ko'rsatishga davom etamiz. Mokras valsetdagi Cobalt avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, avtomashinamiz kondisioneri bor. Xo'sh, ABS yo'q ekan, eksportni varianti nima? 4-inchi pokoleniya metan motor holatlari, mejigarlari bor. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi, motor holatini.
Sagadiskasini razmeri endi loyligi uchun bilmadim, ko'rinmayapti. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Aka diskasining razmeri nechchi? 17. 17 mi? Pul bu ish arqon ochadimi bu knopka? Eshiklarimiz ikkita oldin knopka euro chiqollar kiygizilgan. Mana avtomashinamiz Captiva richaklar o'rnatib qo'yilgan. Barlari bor, chiqol kiygizilgan, nilolim tashlangan. Rezinalar ham tashlab qo'yilgan. Saka diskasining razmeri 17. Saka diskasining razmeri. Qiyin ekan o'ch. Metan gazlari bor. Mana shu Cobalt avtomashinamiz hozir. Avtomashinaning egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka yilini 2015 dedingizmi? Yurgan nechta? Yurgani 177 000 km. Kraskalari qana? Ikkita detalda kraskasi bor. Puli nech bilyapmiz? 9 000 dollar kami bor aka. 8,5 atroflarida bitib qoladimi? Xudo xolasa bitib qoladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 98 774 00 05. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Cobalt avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Salon Cobalt, Salon Svetdagi Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan to'sh paysiyasi birinchi paysiyadan yoqilg'isi, benzin, ABS yo'q. Mana avtomashinamizni motor holatlari. Kechirasiz aka. Paysiyasi 1, diskasi euro. To'sh 3-chi paysiyasi kalpagidan qo'yilgan. Balon holatlari ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka chiqol kiygizilgan. Nina olib tashalgan, rezina tashab qo'yilgan, 137 mingda yurgan yo'li. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Mehmonxona bu. Mana avtomashinamizni zapaskalari tushmagan, damkrat, balon, ключ zapaska qo'yilgan ekan. Ko'p qo'yilmagan. Ko'p qo'yil. Sog'lig'ingiz yaxshi. Sog'lig'ingiz. Aka, yil nechi buni? 14. Yil 2014. Birinchi paysiyasi. Benzinda. Kraskasi qanday? Kraskasi bitta kapot 100 dan bo'lgan. Bitta kapot 100 dan bo'lgan. Xo'sh, puli nechi bilyapsizlar? Buni 7300 deymiz. 7300 kami bor. Kami bor. Xo'sh, 6800 larga bitib qoladimi? Yo'q, aka. Nechiga 7 dan balandigami? 7 barobarlarga. Barobar 7 ga? Ha. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 513 87 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana shu metan qo'yilmagan o'sh Stalin svetdagi Cobalt avtomashinamiz yili 2013. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan avtomatik korobka Cobalt avtomashinamiz. Konditsioner bor, motor ishlab turibdi. ABS 4-inchi pakanda metan. Mana avtomashinamiz idealni holatida. Saka diskalar o'ziniki, yumshoq balonlar qo'yilgan, charm qop. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka. Yurgani 47 mingta, to'g'rimi? 47 ming. 47 mingta korobkamiz avtomat. Audio sistemalari bor. Bagajda pul to'lsa yuborsangiz berib bo'ladi. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Metan gaz balonimiz. Gaz balon, damkrat, balon pişini görmüyor da zapaskası tuşmagan. Selamun aleyküm. Yaşımsızlar ki? Selamat ederim. Bana şu Cobalt avtomaşınlarımız, o zeygelerden malumotunu olamız. Doğru yıl ne için bunu? 47 mingda kraskasi qana? Kraskasi 9. Pulni nech bilyapsiz? 10,5 kami bor. Kechirib beramiz. 4-inchi pakanda metan gazlari bilan. Telefon nomeringizni ayting. 91 406
0101 mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga Ukrainadagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan yili 2015-yil. Yili 2015. Avtomashinamiz konditsioner bor. ABS yo'lgan Yevropa esa bor. 2 euro. 2 euro. 4-inchi pokoleniya metan mana avtomashinamizning ekonomayzerlari bor, motor holatlari. Diskasi 15 mi? Diski 15 yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan. Eshiklarimiz knopkada. Chuqur kiygizilmagan, nil olib tashlangan ekan. Unaqangi audio sistemalar o'rnatib qo'yilgan. Bagaj knopkasi mi bu? Mana shu. Mana shu Cobalt avtomashinamiz azizlar. Hozir metan gaz balon. Zapaskalari bor. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Kelaka. Ma'lumotini beraman qani. Yili 2015 yurgan, nechta buni? Yurgani 171 mingta. Kraskasichi? Kapot, shu passajer tomon oldin krilosida. Narxi 8200 dollar, kami bu. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 377 31 33. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, Cobalt avtomashinamiz. Do'stlar, keyingi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Ukrainadagi Cobalt avtomashinamiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan variantidan. Avtomashinamiz konditsioner bor, ABS-lari bor, 4-inchi pokoleniya metan gazlari bor. Diskasi 15, yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan, shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz knopka, chuqur kiygizilgan, linoleumlari tashlab qo'yilgan. 139 000 km yurgan uyli. Audio sistemalari ham bor. Bagaj ochib olsangiz bo'ladi, telefon bo'lib sizga. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Yaxa farq yo'q. Metan gaz balon. Alo. Mana. Metan gaz balon. Zaklopkalarim bular. Ha. Shundan gaz balon. Ha? Zapaskalar tushgan. Tabuni? Başlayacağım. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Yili 2015, yurgani 137 mingta mi? 139 mingta. Kraskasi qana? Eshikka bor. Eshigida kraskasi bor. Puli nechta pul deyapsiz? 8300. 8300 kam bor, ha? Kelishtirib beramiz. Shu 7700 lar bitib qoladimi? Yo'q, yo'q. 8000 bo'lsa bitib. Baravar 8000, ha? Telefon nomeringizni ayting. 98lik 150lik 44 41. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, shu Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga Ukrainadagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Shu konditsioner bor, ABS-lari bor. ABS bor mana. 4-inchi pokoleniya metan gazlari, motor holatlari o'rtacha. Motor xonalari o'rtacha. Diskasi manimcha yo'q yo'q. To'g'ri razmer nechchi? 16 mi? Shunga qilingan. Shuni izolyatsiya bo'lgan. Eshiklar knopka, chuqur kiygizilgan, nil olim tashlangan, yurgani 70 ming mi? Ha, 70900. Captiva ichaklar o'zini audio sistemalarida. To'g'ri pulni bosib yurasizmi? Bitta. Mana shu. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Metan shaffof. Hozir egalaridan
Domkrat, balon ključ, zapaskalari tushmagan. Mana shu. Mana shu. Cobalt avtomashinamiz. To'yil necha? 19 dekabr. Yili 2019 dekabr, yurgani 70900 ta. Kraskalari qanday? Kraska yo'q. Kraskasi yo'q. Puli necha pul deysiz? 1200. 1200 kami bor. O'tib beramiz-a? Bo'lish. Bo'lar joymi? Bo'lar joy 1200 ha. Ha, telefon nomeringiz ayting. 97lik 309 20 21 97lik kod. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'sh. Cobalt avtomashinamiz. Cobalt avtomashinasidan ko'rsatishga davom etaman. Buxoro avtomobil bozoridan. Avtomashinamizning motor holatlari, konditsioneri bor, 3-chi pokoleniya metani bor, ABS-lari, motor holatlari mana ideal holatda. Pozitsiyasi 2 marka. Diskasi Euro, balon holatlari ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka, shol kiygizilmagan, yurgani 84 ming kilometr. Metanlari bor. Mana shu Cobalt avtomashinamiz mana balonlari yangi balonlar o'rnatib qo'yilgan. Metanlarini mana zapaskalari tushgan, domkrat, balon ključlar. Hammasi bor joyida. Mana shu mokra asfalt svetdagi mana bu balonlar ham yangi. Balonlar yangi bo'lgan ekansiz-da. Bush kraskasi qanday buni? Radnoy. Kraska radnoy, yurgi yili necha? 15. Yili 15, yurganda necha mingta? 84. 84 mingta, yili 15. Kraskasi radnoy. Pul necha pul deymiz aka? 8800. 8800 kami bor, ha? Kami bor. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 448 8858. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana shu Cobalt avtomashinamiz. Do'stlar, sizlarga Oqlayndagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. O'sha 3-chi pokoleniya metani bor, konditsioneri bor. O'sha Euro ekami, nima ABS-lari yo'q. Motor holatlari ajoyib, ekonomayzerlari bor. Agajon. Shunday gina tek o'tib ketadi. Diskasi Euro, balonlari o'rtacha, yumshoq balonlar. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ikkita oldin knopka. Yevro pozitsiya ham aka bu. Yevro 2. Yevro 2. Chiqol kiygizilmagan. Aha. 66600 km yurgan yo'li. Nilolim tashlangan, rezina tashlab qo'yilgan. Aka bagajini qaray boshdik. Bagajni knopkadan bosing qani. Mana shu Cobalt avtomashinamiz. Metan gazlarimiz bor. Metan gazi bor. Sotlak bo'lsa, chiqaramiz bunda, chiqarish foydasi yo'qmi? Yo, bu kishilar chiqaring deganlarga aytaman. Sotlak bo'lsa, lan chiqaramiz. Yo, bitta. Kinobga bitta qaytib bo'lsing buni. Xo'sh, aka yil necha bu? 2015 yurgan 66 mingta ekan. Kraskalar qanday? Kraska bo'lmagan. Kraska bo'lmagan. Ha, takarozda kraskasi bor. 8.5 bermadim, to'g'ri. Puli necha pul? 9 aytilibdi, 8.5 berilmadi. Ustiga qo'shilsa, xudo xolasa ketadi. Telefon nomer aytinglar. 90lik 409 9037. Avtomashina o'zlaringizga, tirikchilik emas, dehqonchilik. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Yili 2015, 66 ming yurgan, kraskasi radnoy. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, yo'lga qilib beriladi. Do'stlar, sizlarga 2020-yil ishlab chiqarilgan mexanika korobkali Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. 4 ta sakadiska qo'yilgan. Avtomashinamizni mana motor holatlari, konditsioner bor, ABS bor, yoqilg'isi benzinda. Motorlari lekin ideal holatda ekan. Sakadiskan razmeri necha? 17 mi? 8 mi?
Bu senin ön yetti. Razmerde siz şuma izolatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz knopkada chiqol kigizilmagan, ninolim tashlanmagan, yurgan yo'li 500 ta mi? 500 km mi? 50 000. 50 000 mi? Ha, bagaj oching. Ketasiz aka. Elimin kilometr. Yoqilg'isi, benzin, nomerlari ham auksion ekan sizlar. Zapaskalari tushmar, gandam krat, balon qulishlar. Hammasi. Joy-joyda. Qaysi? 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 Ha. Pulu ne bildi olmuş? 10.000. Pulu 10.000 kamı bu. 9.800. 9.000'le bitmeydi mi? 9.000'le bitsin nakit nakit pul gel. Hafta kreditten bilader. Telefon numarası zaten. 90. 90'lik. 614. 84. 48. Bana telefon numarasıyla aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Cobalt avtomashinasi.